Aytadilarki, bir kun payg'ambar sollallohu alayhi vasallam oldilarida o'tirdik. O'tirganimizda u zot aytdilarki, nafsim qo'lida bo'lgan zotga qasam, ya'ni Allohga qasamki, bir duo bor, o'sha duoni kim o'qisa, qaysi bir tashvishi bor, g'ami bor odam o'qisa, albatta Alloh taolo g'am tashvishini ketkazadi uni. Degandilar. Shu duoni aytish vaqtlari kelganda bir arabiy kirib keldi. Rasulullohdan masalalar so'rab ketdi. Shu bilan haligi gap cho'zilib ketdi. Hammamiz tarqab ketdik oldilardan. Rasululloh ham unutdilar, ketdilar. O'shanda nima duo ekan u? Rasululloh nima duoni aytmoqchi bo'lgandilar deb o'ylab o'tirdim. Sa'd ibn Abi Waqqas aytadilarki, men bilaman uni davomini. Uni qissani davomini mendan eshitdinglar dedilar. O'sha ish bo'lganda, hamma tarqab ketgandan keyin Rasululloh turib uylariga ketganlarida orqalaridan ergashib bordim men dedilar. Orqalaridan ergashib borib chaqirdi. Chiqdilar payg'ambar sollallohu alayhi vasallam, ya Rasululloh, ota-onam sizga fido bo'lsin. Masjidda shunaqa dedingiz. Bir duo o'rgataman, shu duoni kim aytsa, nima g'am tashvishi ketadi, albatta ketadi deb qasam ichib aytdingiz. Qaysi duoda? Ha, u birodarim Zunnun Yunusning duosi. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zolimin duosi deb aytadi.